Fransuz tilidan A2 daraja darslari. Bonjour mes chers étudiants. Alors, asseyez-vous devant l'écran, prenez vos cahiers, prenez vos stylos et commencez à écrire notre nouvel thème. Assalomu alaykum aziz o'quvchilarim. Bugun biz yangi mavzuni o'rganamiz. Shuning uchun hozir daftaringizni oling, ruchkalaringizni ham va yangi mavzuni yozib oling. Nima uchun? Chunki bugungi mavzuyimiz bu imperativ, ya'ni buyruq mayli. Ya'ni boshladik. Qani? D'accord. L'impératif présent se forme à partir du présent de l'indicatif, mais à la différence du présent, il ne se conjugue qu'à 3 personnes. Yani, biz bugun o'rganadigan mavzuyimiz, ya'ni impératif présent, aslida biz sizlar bilan o'rganib yotgan présent de l'indicatif, ya'ni hozirgi zamondan yasaladi. Faqatgina u hamma shakllarda emas, faqatgina 3 ta shaklda ishlatiladi. Qaysi birida hozir bilib olamiz. D'accord. Fe'llarning buyruq shakli hosil qilish uchun ularning ikkinchi shaxs birlik, birinchi, ikkinchi shaxs ko'plik formalarini olamiz hamda shaxsni ifodalovchi olmoshlarni tushirib qoldiramiz. Birinchi guruh fe'llarida va ale barmoq fe'lining ikkinchi shaxs birligida s harfi tushib qoldiradi. Mana e'tibor berdingizmi? Masalan, ingliz tilida buyruq mayli bizda faqatgina ikkita shaklda ishlatiladi. Ya'ni ikkinchi shaxs birlik you va ikkinchi shaxs ko'plikda, to'g'rimi? Fransuz tilida esa mana masalan rus tilini ham o'rganib ketyapsizlar, to'g'rimi? Rus tilida ham shunaqa ikkinchi shaxs birlik va ikkinchi shaxs ko'plikda. Ya'ni senga, tiga biz buyruq berishimiz mumkin va vga, to'g'rimi? Buyruq berishimiz mumkin. Fransuz tilida esa unga yana qo'shimcha biz birinchi shaxs ko'plik, ya'ni nuga ham buyruq beramiz. D'accord. Voilà, tout d'abord, on va conjuguer le verbe parler. Mana parler fe'li albatta esingizda bor. Biz uni présent de l'indicatifda tuslagan edik. Endi ko'ryapsizlarmi? Biz faqatgina 3 ta shaklini olib qoldik. Esingizda bormi? U qanaqa edi? Je parle, tu parles, il parle, nous parlons, vous parlez, il parle edi. Ya'ni 6 ta shakldan iborat edi. Biz je'ni olib tashladik, ilni olib tashladik, faqatgina tu qoldi va bu yerda nous, vous qoldi. Il ko'pligini ham ishlatmaymiz imperativda. Shuning uchun qaranglar. Parle, gapir. Parlons, gaplashaylik. Parlez, gapiring. Mana fransuz tilida 3 ta shakli bor. Va bundan oldin aytganimdek, mana masalan esingizda bormi? Tu parles, es bo'lardi qo'shimchasi. Buyruq mayli esa s tushib qoladi. Endi xuddi shunaqa biz demak bo'lish shaklini ham ishlatamiz va u har doimdek fe'lni ikkita tomonidan o'rab oladi. Ne parle pas. Ne parle pas, gaplashma. Ne parlons pas, gaplashmaylik. Ne parlez pas, gaplashmang. D'accord. Endi keyingi fe'lga o'tamiz. Bu manger fe'li. Manger fe'li ham bizda birinchi guruh fe'li. Nimaga men uni yana alohida beraman? Chunki uni o'ziga xosliklari borligi uchun. Nima uchun? Chunki esingizda bormi? Birinchi darslarimizda men sizlarga aytgan edim. J harfi talaffuzida biroz murakkabroq harf. Ya'ni undan keyin bizda i, y bo'lsa, biz uni j deb talaffuz qilamiz. Agar a, o, u va boshqa hamma undoshlar tursa, uni g deb talaffuz qilamiz. To'g'rimi? Mana shuning uchun bu turdagi fe'llarda biz talaffuzni buzmaslik uchun qachonki qo'shimcha i yoki y ga boshlanmasa, biz maxsus ni qo'shamiz. Ya'ni talaffuz qilinmaydigan Mana shuning uchun mange, ye. Mangeons, yeylik. Birgalikda yeylik, masalan. Manger, ying.
endi xuddi shunaqa inkor shakli. Ne mange pas, yema. Ne mangeons pas, yemaylik. Ne mangez pas, yemang. D'accord. Maintenant, on passe déjà aux autres règles. Vous remarquez ici qu'à la deuxième personne du singulier mange ne prend pas de S. Pronom l'exprime du verbe offrir qui fait partie des verbes du troisième groupe. Mana hozir esa biz keyingi fe'lga o'tamiz. Bu offrir fe'li. Offrir fe'li esingizda bo'lsa bu 3-guruh fe'li edi, to'g'rimi? Biz 3-guruh fe'llarni alohida dars qilib o'tganmiz va buni demak o'ziga xosligi nima deydi? Bu guruhchani. Demak, bu fe'llar ir ga tugaydi, ya'ni ikkinchi guruh fe'lga o'xshab, aslida ular 3-guruhga taalluqli, lekin tuslaganda birinchi guruh fe'llar kabi tuslanadi. Xuddi shu qo'shimchalarni oladi. Shuning uchun biz uni hozir birinchi guruhlar qatorida berdik. Aslida bu 3-guruh fe'li bo'lsa ham. Offrir bu taklif qilmoq fe'li, offre taklif qil, offrons taklif qilaylik, offrez taklif qiling. Endi aksincha shaklida, demak, inkor shaklida, bo'lish shaklida n'offre pas taklif qilma, ya'ni berma, hadya qilma. N'offrons pas bermaylik, hadya qilmaylik. N'offrez pas taklif qilmang deb aytishimiz mumkin. D'accord. Maintenant, on passe au verbe de deuxième groupe déjà. C'est la même chose comme vous voyez. Si on conjugue ce verbe au présent de l'indicatif, ça va être comme ça. Je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, ils finissent. Oui? Vous rappelez qu'on ajoute le suffixe is au pluriel du présent de l'indicatif. Et voilà, quand on laisse pour un impératif, qu'est-ce qu'on fait? On enlève comme toujours les pronoms. Et ce qui nous reste, c'est fini, tugat, finissons, tugataylik, finissez, tugating. Ne finis pas, tugatma. Ne finissons pas, tugatmaylik. Ne finissez pas, tugatmang. D'accord. Maintenant, on passe au verbe de troisième groupe, lire. Endi biz 3-guruh fe'llarga o'tamiz. Bu lire fe'li masalan nima uchun aynan 3-guruh fe'llariga? Bilasizlarki, 3-guruh fe'llari har doim alohida fe'llar, alohida demak qoidalar ularga tegishli bo'ladi. Mana biz hozir lire fe'lini ko'rib chiqamiz. Lekin e'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda ham agar siz hozirgi zamon, ya'ni présent de l'indicatifni bilsangiz, bu shaklni topish unchalik qiyin emas. Shunchaki birinchi, ikkinchi guruh fe'llarga o'xshab siz tu, nous, vous shaklini olasiz va tegishli almashlarni tushirib qoldirasiz. Mana masalan tu li o'rniga li, o'qi. Bien, maintenant on passe au verbe aller. Endi esa biz aller fe'liga o'tamiz. Aller fe'li bizda xuddi shunaqa yasaladi. Faqat esingizda bor, eng birinchi mana shu mavzuni boshlaganimizda birinchi tushuntirayotganimiz aytgan edik, es tushib qoladi bu fe'lda, birinchi guruh fe'llarida va aller fe'lida tu shaklida, ya'ni sen shaklida es tushib qoladi. Mana shunga va, bor, allons, boraylik, allez, boring. Endi inkor shaklini ne va pas, borma, n'allons pas, bormaylik, n'allez pas, bormang. D'accord. Endi yodda tuting, bir qator fe'llarning buyruq shakli o'ziga xos usulda yasaladi. Ularning yodda saqlab qolish zarur. Ya'ni bundan oldingi bergan fe'llarimiz siz faqatgina présent de l'indicatifni yodlab olgan bo'lsangiz, uni tegishli shakllarni olib va almashlarni tushirib qoldirsangiz yetardi. Hozir beradigan fe'llarimizda esa o'ziga xosliklari bor, ya'ni boshqacha shakllari ham mavjud. D'accord. Par exemple, comme toujours sur le verbe avoir, le verbe le plus important peut-être dans la langue française, mais en même temps le plus compliqué. Yani albatta bu yerda 3-guruh fe'li avoir bor. Chunki bu eng qiyin fe'llardan, lekin eng zarur fe'llardan ham. Buni albatta yodib olish kerak. Mana ayons, ayez.
ya'ni avoir fe'lini ma'nosini bilasizlar, bu to have yoki ega bo'lmoq fe'li. Albatta uni o'zini alohida ishlatish hollari juda kam bo'ladi. Ko'proq birikmalarda ishlatasizlar. N'est pas, n'ayons pas, n'est pas. Albatta keng birikmalarni ochib qarab, o'sha bo'yicha masalan ma'no bo'yicha ishlatib ketishingiz mumkin. Masalan avoir besoin bor yoki avoir envie va shunga o'xshagan avoir soif, shunga o'xshagan birikmalar bor. Aynan o'shalar bilan siz buyruq maylida ishlatganingizda o'shani ma'nosini berib tarjima qilasizlar. D'accord. Maintenant, c'est le verbe être, bien sûr. Deuxième verbe, un des plus importants dans la langue française, c'est le verbe être, c'est soit, bol, soyons, bolaylik, soyez. Bo'ling. Bu yerda ham albatta être fe'lini siz juda ham kamdan kam o'zini ishlatishingiz mumkin. Ko'pincha birikmalarda, masalan, sois heureux, ya'ni baxtli bo'l. Sois heureux, soyons heureux. Baxtli bo'laylik, soyez heureux, baxtli bo'linglar deb ishlatishimiz mumkin. Va boshqa, bilasizlar, être fe'li juda ham ko'p birikmaga kiradi. Shunaqa hollarda albatta ishlatib ketasiz va tegishli tarjima qilasiz, tegishli ma'no bo'ladi. Xuddi shunaqa inkor shakli ne sois pas, ne soyons pas, ne soyez pas. D'accord, maintenant regardez encore un verbe, c'est le verbe savoir. Ya'ni bilmoq fe'li, savoir fe'li, sache, bil, sachons, bilaylik, sachez, biling. Endi xuddi shunaqa inkor shakli bu ne sache pas, ne sachons pas, ne sachez pas. Yana bitta fe'limiz bu vouloir, ya'ni istamoq fe'li. Uni juda ham demak murakkab shakli mavjud. Veiller, veillons, veiller. Veille, veillons, veiller. Ne veille pas, ne veillons pas, ne veille pas. Attention, on doit cependant ajouter un S à la deuxième personne du singulier quand le verbe est suivi d'un pronom en et i. Endi esingizda bormi? Birinchi guruh fe'llarda va ale fe'lida biz ikkinchi demak shaxs birligida, ya'ni deuxième personne du singulier-da esni tushib qoldirardik, to'g'rimi? Ammo uni ketidan on va i olmoshlari kelsa, xuddi o'sha fransuz qoidasi uchun biz s qo'yamiz. Ya'ni fransuz fonetik qoidasi bu bitta undoshga bitta unli tovush to'g'ri kelishi kerak. Aynan talaffuz qilganingizda biz bitta unli bitta undosh talaffuz qilishga harakat qilishimiz kerak. Aynan fransuz tilida bu udum. Shuning uchun biz bu yerda s qaytarib olib kelamiz. Mana masalan mange-en, mange-en deb s z deb talaffuz qilamiz yoki vas-y, vas-y. Endi attention, la remarque ci-dessus n'est pas valable lorsque le pronom i et en dépend d'un infinitif et non du verbe à l'impératif. Lekin bunda ham istisno bor. Agar i va on olmoshlari infinitivga tegishli bo'lsa, fe'lga emas, infinitivga tegishli bo'lsa, unda bu qoida ishlatilmaydi. Mana masalan, bu yerda va en acheter 3, ya'ni on bu yerda acheter fe'liga tegishli. Shuning uchun bu yerda biz s ni qo'ymaymiz, qaytib qo'ymaymiz. D'accord. Dans cette phrase, le pronom en est le complément du verbe à l'infinitif acheter et non du verbe va. Ya'ni bu yerda on bizda aynan complément du verbe. Ya'ni o'sha fe'lning to'ldiruvchisi bo'lib kelyapti. Aynan acheter fe'lining infinitivda turgan acheter fe'lining to'ldiruvchisi bo'lgani uchun va ya'ni ale fe'liniki emas. Shuning uchun bu yerda biz s ni qo'ymaymiz. D'accord. Contrairement aux autres verbes, les verbes pronominaux sont toujours conjugués avec un pronom personnel à l'impératif présent. On doit placer le pronom après le verbe et ajouter un trait d'union. Demak, boshqa fe'llarga qaraganda biz agar olmoshli fe'llarni tuslasak, unda biz har doim o'sha almoshli qo'shimchasini yoniga qo'yib ketamiz va trait d'union, ya'ni tire bilan ulaymiz.
À l'impératif affirmatif, les pronoms me et te se transforment en moi et toi. Yani agar bu impératif affirmatif bo'lsa, ya'ni bo'lishli shakli bo'lsa, unda biz uni moi va toiga aylantiramiz, ya'ni urg'uli olmosh qismchalariga. Masalan, lave-toi, regarde-moi. Mais à la forme négative, on retrouve les pronoms me et te. Le pronom change de place. Agar inkor shakli bo'lsa, esingizda bor, inkor shakli fe'lni ikkita tomondan qo'yiladi va shuning uchun biz shu olmoshli qismchalarni fe'ldan oldin va urg'usiz shaklida ishlatamiz. Ne te lave pas, ne te lave pas, ne me regarde pas. D'accord. Olmoshli fe'llarning buyruq mayli quyidagicha bo'ladi. Masalan, lève-toi, levons-nous, levez-vous. Lève-toi, levons-nous, levez-vous. Ya'ni xuddi shunaqa tu, nous va vous shakli, lekin qo'shimcha ham bo'ladi shunda. Toi, nous va vous shakllarida. D'accord. Olmoshli fe'llarning buyruq mayli quyidagicha ham bo'lishi mumkin. Masalan, promène-toi, promenons-nous, promenez-vous. Ou bien appelle-toi, appelons-nous, appelez-vous. Quand employer l'impératif présent. Endi esa judayam muhim savol. Qachon biz buyruq maynini ishlatamiz? Aynan présent, ya'ni hozirgi zamon shaklini. Judayam ko'p hollarda fransuz tilida bu judayam keng ishlatiladi. Masalan, d'accord, pour exprimer un ordre, albatta birinchi bo'lib buyruq berish uchun. Tais-toi, range ta chambre. Pour faire une demande, énoncer une exigence, iltimos qilish uchun yoki qanaqadir talabni bildirish uchun. Apportez votre sac de sport mardi prochain. Rendez-moi votre travail la semaine prochaine au plus tard. Pour donner un conseil, ya'ni maslahat berish uchun ham biz bu maylni ishlatar ekanmiz. Repose-toi un peu. Appelle le médecin. Pour faire une supplication. Demak, qanaqadir iltimos qilish uchun ham, lekin bu iltimos yumshoqroq shaklda va kamroq talab qilib iltimos qilganda biz ham shu shaklda ishlatishimiz mumkin ekan. Laisse-moi dormir encore une heure, s'il te plaît. Prête-moi ta voiture. Pour interdire, ya'ni interdire qilish uchun, ya'ni taqiqlash uchun. Ne touchez pas au tableau. N'entrez pas. Pour donner une instruction, instruksiya berish, ya'ni qaysidir harakatlarni qanaqa bajarish, ketma-ketligini berish uchun. Masalan, beurrez et farinez votre moule. Tournez à gauche après le feu. Ya'ni biz masalan ovqat pishirishda instruksiya berishimiz mumkin yoki qaysidir joyga yo'nalayotganda qanaqa yetib borishni tushuntirganda ham biz buyruq maylini ishlatar ekanmiz. D'accord. Pour exprimer un souhait, ya'ni qanaqadir tilak ham bo'lishi mumkin ekan. Masalan, passez un bon séjour. Amusez-vous bien. Pour annoncer une bénédiction ou une malédiction, ya'ni bashorat qilish uchun va bénédiction bu yaxshi tilak, yaxshi bashorat, malédiction bu aksincha yomon. Soyez maudits, soyez maudits. Bu malédiction, oui. Et soyez heureux, soyez heureux. D'accord. Pour accorder une permission. Pour accorder une permission. Ya'ni nimadirga ruxsat berish. Prends mon pull si tu as froid. Prends les clés qui est dans mon sac. D'accord. Pour inviter, ya'ni taklif qilish uchun ham biz bu maylni ishlatamiz. Viens manger avec nous si tu veux. Dors à la maison. Et voilà, c'est tout. On a appris beaucoup aujourd'hui sur impératif. Et ce que vous allez faire seulement, c'est travailler, conjuguer. Et je vous souhaite de la chance, bien sûr. Ça, et n'oubliez pas de liker et d'écrire vos commentaires, s'il vous plaît. Mana bu darsimiz ham tugadi. Siz buyruq mayli haqida
ko'p narsani o'rganib oldingiz. Endi esa biz o'rgangan fe'llarimizni buyruq mayliga qo'yib va ularni har xil ma'noda ishlatib ko'rishga harakat qiling. Endi esa men sizlarga au revoir deyman, madam Gulfiya.